Assalomu alaykum kuzatuvchilarimiz. Fruktalardan sizlarga naveskalarni ko'rsatib beraman. Apelsinni mana shu ikkita qismini bir xil qilib olamiz. Bular kerak bo'ladi. O'rtasidan baravar qilib kesib olamiz. Pichoqni oxirigacha kirgizib, bir xillikda dumaloq qilib kesib chiqamiz. Mana shuni shuni ichiga joylaymiz. Chunki ob'yomni ko'tarib beradi bu. Mana bunaqa joylarni olib tashlaymiz. Bu joyi ham olib tashlanadi. Bularni ichiga chiroyli qilib joylab chiqamiz. Inshaalloh buni hammanglar qila olasizlar. Oson juda ham. Xo'p. Nokka tegini kesib olamiz. Xuddi shunaqa qilib bir tekisda shunaqa kesib olamiz. Xohlasanglar bunaqa shaklda qo'yasizlar. Xohlasanglar bittasini ichkariga, tashqariga qilib turib qo'ysanglar ham bo'ladi. Shu holatda qo'ysanglar ham bo'ladi. Hop, olmamizni o'rtasidan bo'lib olamiz. Ichki tarafini olib olamiz. Va bitta liniyani ushlab olamiz. Mana shu qismni shu bilan ketiladi. Общий kesim 7 ta bo'lish kerak. Mana shunaqa holat qilinadi. Bunisini bo'lsa yarimta olmadan yasab olamiz. Yarimta olmadan shuni qildik. Hop, yana bitta olmamizdan bo'lsa hammaga qulay, oson bo'lishi uchun